Yaşın bir joyga yetib qolgan bo'lsa o'zi. Tez-tez uylansang bo'lmaydimi? Ona ham qiynalib ketdilar kelsiz. Qiz bo'lsa uylanamanmi? Qiz top bering. Mana topib qo'yganman faqirman menga. Mana qizni ko'ryapsanmi? Assalomu alaykum. Qanaqa chiroyli qiz, tambur chaladi. Bo'lmaydi uni. Qulog'imga tambur chertadimi uylanganimdan keyin? Menda chiroyli bola, shunga uylanadim. Asalsiz deb biraman, aytgam, mana tenta qiz topib qo'yganman. Toshkentda o'qiydi. Assalomu alaykum. Shlanka yu bo'lmaydi. Bittasini shlanka desang, bittasini tambur desang. O'zing top unda, men topmayman. Aqldan o'zgan u meni deb uzoqda qolgan. Muhabbatim topdim opa. Qani? Ana meni jo'latdim. Voy o'lmasa. Assalomu alaykum. Jinpinni bo'lib qolmadingmi nabola? Bir ko'rishda sevib qoldim. Bo'g'ay bo'lmaydi. Uylantirmaysizmi? Bo'ldi, endi tog' o'taman. Tog' toshlarda sahrolarda qidirdim. To'xta, bo'pti. Chiqdim bo'ldi, rozi bo'lishdi. To'y bo'ladigan bo'lyapti. Uyalma, uyalma aka. Baxtli bo'ling. Aniq baxtli bo'lasanmi ishqim? Qanaqasini baxtli bo'laman? BMW X6 bor. Baxtsiz odam ko'rganmisiz? Nima? Tushunmadim. Opa, sodda bo'lmang. Ko'rmadingizmi? BMW X6ni oldida turdi. Ertaga uylanamanmi? BMW X6sini olamanmi? Uyini olamanmi? Do'konni olamanmi? Menda odam bo'lmading, odam bo'lmay. Qanaqa odamsan o'zi? Bu mashina bu qiziki emas. Kimniki? Bu aristokratlar shouga qo'yilgan mashina bo'ladi, ukam. Bu 20-aprelda. Start beriladi. Hozir homilaga azgina joy qoldi. Voy men sodda. Ha, ahmoqsan. Voy men loq. Senga jonimni beraman. Degan va'dalar, va'dalar, va'dalar qani.